Boshladik. Marhamat. Gul berdingiz Ivanga, ko'taraveray devonga. Gul bormi? Mana bu guldan birontasini olib kelasizmi kuyov bolani do'stlar? Ey yashang, marhamat, yashang iloyim, omon bo'ling, sihat salomat bo'ling. Davramizdanmi kelingizlar? Olib keling gulni mana. Shu yigit o'zingiz olib keling mayli. Yo birdaniga savat bilan olib kelsangiz ham bo'ladi. Keling, olib kelingizlar bitta birontangiz. Bitta qarsak bilan, bitta qarsak bilan. Endi ukajon hamma narsa tijoratga o'tib qolgan. O'zingiz yaxshi bilasiz. Endi gul bazmini ham tijoratga o'tkazamiz. Mana qo'lingizda gul. Diqqat, yigitlar, qizlar iltimos sizlardan. Iltimos. Mana qo'lingizda gul. Mana shu gulni biron-bir mana qizlarga olib borasiz. Faqatgina she'r gul haqida bo'lish kerak yoki bo'lmasa sevgi, muhabbat haqida bo'lish kerak. Biron bir inson qo'pol she'r aytsa, biz gul bazmini to'xtatamiz. Kelishdikmi? Kelishdikmi? Mana shu tarzda gul bazmini boshlaymiz. Gul o'ssang tagidan o's. Tagida tikoni qolmasin. Yor sevsang yurakdan sev. Yurakda armon qolmasin. Guli deb g'azal yozar Navoiy. Munisa deb faryod chekar Muqimi. Jamila ishqida o'rtansa g'ofir. Zuhra deb daryoga oqadi Tohir. Marhamat. Rahmat. Gul baznini boshladik, qizil gulni ushladik. Marhamat. Atirgul tagida yumma boshingni. Quralay ko'zingdan to'kma yoshingni. Quralay ko'zingdan to'ksin yoshingni. Olib ketarlar yolg'iz boshingni. Marhamat. Javob bo'linglar, marhamat. Osmondagi oyga o'xshab. Qoshlari yoyga o'xshab. Fasli bahorga o'xshab. Marhamat. Davraga qizlar keladi. Ko'zlari xumor keladi. Shuhrat bilan shaylanib, marhamat. Davraga gul aylanib. Sochi gulga to'lg'anib. Davraga qizlar keladi. Ko'zlari xumor keladi. O'zi elimiz. Kuşlarni beramiz. Ochiq baxtli filmi. Davraga qizlar keladi. Ko'zlari xumor keladi. Yigitlar. Gul bazmi kerak bo'lmasa, hozir navbatdan san'atkor do'stlarga yetkazamiz. San'atkor do'stlarimiz o'zlarining ajoyib kuy va qo'shiqlarini havola etadi. Sizlarni boshlagan gul bazmlaring uchun ming marta rahmat. Biz o'ylaymizki, mana to'ylarimizda san'atkor do'stlarimiz ajoyib qilib boshladimi, ajoyib qilib tugatadi. Endi san'atkor do'stlarimizning yaxshi kuy va qo'shiqlari havola etiladi. San'atkorlarimiz boshlaymizmi? Yanami? Gul bazmimi? Bo'ldi-yu. Marhamat singlim, marhamat. Bitta qarsak bilan, bitta musiqa bilan, raqsi bilan. Bitta raqsi bilan, musiqa bilan, marhamat. Endi singlim mana yigitlar yaxshigina she'r bilan boshlab berdi. O'zingiz ham yaxshigina she'r bilan davom ettirasiz. Lekin gul bazmiga umuman aytganda yaxshi she'r o'qiladi. Gulni siz raqs bilan olib keldingizmi? She'r o'qigandan keyin raqs bilan topshirasiz. Marhamat. Gul berdingiz shoshilib, yori borga osilib. Bundan keyin osilmang, yori borga osilmang.
Husaynimiz she'rni ijro etdi. Nimagadir sizning raqsingiz juda ham sho'x bo'ldi-yu, lekin men o'ylab turib hozir nimagadir yaxshi she'r aytasiz. Rahmat. Gulni o'ssang tagidan o's, gulda armon qolmasin. Qizni o'ssang labdan o'p, qizda armon, darmon qolmasin. Rahmat. Endi singlim mana yaxshigina she'rni aytdi. Shoshib kelishingizga qaraganga hozir she'rlaringiz bilan bir narsani boshlaysiz. Yaxshi she'r aytasiz. Marhamat. Gulingiz muloyim, baxtli bo'ling iloyim. Nima siz uxlang, siz ishingiz bo'lmasin. Kimni kimga ko'ngli bor qo'yavering. O'ynasin. Rahmat. Boshladik. Marhamat. Gul berdingiz Ivanga, ko'taraveray devonga. Endi bilib o'tirdim, endi singlim shu bilan Gulbazmini tugatgan bo'ladi-yu. Hozir yo'q, mayli, davom etiraveramiz, lekin hozir yomon she'r bo'ladi. Mana singlimizni men kelishdan bildim. Marhamat. O'zbeklarda Ivan yo'q, ko'taraveradigan devan yo'q. Yoningda bo'lsa. Kunda bayram, kunda to'y, yoring yoningda bo'lsa. Yo'q, bo'ldi hozir. Shoshyapsa, yo'q, mayli. Esingizdan chiqmasin. Hozir mana shoshyapsiz. Juda ham bir yaxshi she'r bo'lsa kerak. Mayli, marhamat. Gulingiz ajoyib, o'zingiz g'aroyib. Tushunmadim, gul berdingiz, menga qarab jilmayib. Gulingiz ochilib gulg'uncha bo'lsin, birinchi farzandingiz o'g'ilcha bo'lsin. Marhamat. Mana shu kajonimni 3-marotaba davrga chiqib kelishi.
Uchinchi marotaba bir she'rni kelishtiring iltimos. Yaxshi she'r bo'lsin-da. Gulingiz rang-barang, o'zingiz birdon. Sizga bo'lgan ona, menga bo'lsin qaynona. Gul bazmining oxirgisi. Hozir singlim bitta she'rni ijro etasiz. Mana shu gulni kelin va kuyovlarga hadya etasiz. Kelishdingmi? Marhamat. Gulingizni olib qo'ying, sumkachangizga solib qo'ying. Uyingizga borganda kelinayimga berib qo'ying. Asinglar. Aziz do'stlar, mana gullar bilan davom ettirdik. Qaysi bir kanalda g'olibligini hozir bilib o'tamiz. Agar mana shu ijrochon she'rni She'rjachon do'stlari g'olib deganlar mutaxassis ekan. Qashqadaryolik kelinimizni digonalari, qavmi qarindoshlari g'olib deganlar bir marta qatnashdi. Endi do'stlar, umuman aytganda yigitlar ham, qizlar ham teng keldi.